Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Ravokat. Bugun elektron raqamli imzo olishni o'rganamiz. Buni ikkita usuli mavjud bo'lib, bizga bugungi usulda Chrome dasturi albatta kerak bo'ladi va kompyuterda amalga oshirishimiz kerak, chunki buni telefonda amalga oshirishning imkoni yo'q. Demak, umuman qanday qilib elektron imzoni olish mumkin deydigan bo'lsangiz, buni ikkita usuli borligini aytib o'tdim. Demak, buni bilib olish uchun e-imzo shu saytga kirib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, pastroqqa tushadigan bo'lsak, bu yerda oddiy va onlayn Face ID orqali amalga oshirish ko'rsatilgan. Oddiy usulda pasport va fleshkani davlat xizmatlari markaziga olib borish orqali va eng kam oylik ish haqini 7% miqdorida summani to'lash orqali buni olish mumkin. Demak, ko'pchilik buni xohlamaydi. O'shaning uchun biz bugun onlayn qanday qilib olishni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi o'rinda biz to'lov qilib olishimiz kerak bo'ladi. To'lovni qanday qilib amalga oshiramiz deydigan bo'lsak, hozir buni men telefonda ko'rsatib o'taman. Demak, telefonimizda soliq ilovasi o'rnatilgan bo'lishi kerak. O'rnatilgan bo'lsa, demak, elektron raqamli imzo bo'limiga o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, buni bosganimizdan keyin bu yerda elektron kalitga to'lov degan bo'lim bor. Keyin bizga JSHI raqamni kiritishda so'raydi. Biz buni kiritib olishimiz kerak va bundan keyin sizning ma'lumotlaringiz kelib chiqadi. Va bu chekni ko'rsatgandan keyin siz soliq ilovasiga kartangizga ulash orqali to'lovni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Qolgan ishni kompyuterda davom ettiramiz. Boyagi saytga qaytadigan bo'lsak, ikkinchisi so'rovnomani to'ldirish. To'ldirish uchun ariza shaklini to'ldiring tugmasiga bosamiz va ko'rib turibmizki, bunday ogohlantirish beradi. Ya'ni e-imzo modulni yuklab olishingiz kerak degan, ya'ni dasturni yuklab olishingiz kerak deydi. E-imzo dasturini ko'chirib olishga bosadigan bo'lsak, bizga ko'plab yuklab olish uchun fayllarni ko'rsatadi. Demak, qaysinisini yuklayman deydigan bo'lsangiz, bu yerda Windows 64, Windows 32 eng yuqorisida turibdi. Bularni Windows uchun, uchinchisi ham Windows uchun bo'ladi. Bu faqat GRE siz buni maslahat bermayman. Demak, MacOS uchun va Linux uchun. Demak, bizga agarda siz Windows ishlatayotgan bo'lsangiz, 64 yoki 32 sini yuklab olishimiz kerak. Buni qanday qilib aniqlayman deydigan bo'lsangiz, Windows R tugmasini bosish orqali MS Info 32 ya'ni buyrug'ini berib olamiz va bundan keyin bu yerda 64 turibdi. Sizda bu 32 ham bo'lishi mumkin. Demak, buni bilib oldik. Demak, bu 32 bo'ladigan bo'lsa, 32, 64 bo'lsa, 64 biz 64 ni yuklab olishimiz kerak. Demak, yuqorida yuklanyapti degan tugma hosil bo'ladi va buni to'lishini kutib turishimiz kerak bo'ladi. Bu 119 megabayt ekan va biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa arxiv paroli. Ya'ni arxiv paroli nimaga kerak degan bo'lsangiz, hozir yuklayotgan narsamiz zip faylda bo'ladi. Zipni ochish uchun bizga mana shu parol kerak bo'ladi. Demak, yuklab olishini kutamiz. Demak, yuklandi. Endi yuklagandan keyin mana shu ikonkaga bosishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni u fayl qayerga tushdi? Ko'proq zagruzkaga tushadi. Ba'zilarda boshqa joyga ham tushishi mumkin. Demak, mana downloadsda turibdi. Endi buni рабочий stolga olib o'tamiz. Demak, рабочий stolga tushgandan keyin buni sichqonchani o'ng tugmasini bosish orqali izvlech qilamiz. Ya'ni o'ng tugmasini bosamiz va extract all yoki izvlechni bosamiz. Shundan keyin bizdan parol so'raydi. Parolga boyagi arxiv parolini, ya'ni 202.32.32 ni yozishimiz kerak bo'ladi. Demak, izvlech bo'lishini kutib turamiz va bizni faylni ichiga kirgizib yuboradi. Bundan keyin biz bu ilovani 2 marta sichqonchani bosish orqali yoki enter tugmasini bosish orqali o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda more info, run anyway. Rus tilida ham tugmalar xuddi shu yerda joylashgan bo'ladi. Agarda sizni kompyuteringiz ruschada bo'ladigan bo'lsa, xavotirlanadigan joyi yo'q. Demak, bu yerdan daligi uстановisini bosamiz va buni ham biroz kutib turishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni e-imzo programmasini, dasturini yuklashni. Demak, yuklab bo'lindi. Endi zaвершитni bosishimiz kerak bo'ladi.
Dastur o'rnatib bo'lgandan keyin ham sayt ishlamaydi ko'pincha va bunday hollarda kompyuterdagi shu ikonkaga bosish orqali va elektron imzoni mana shu yashil ikonkasi bor. Shu yerga sichqonchani o'ng tugmasini bosamiz. Bosganimizdan keyin открыть https va hokazo deb qo'ygani bor. Shuni bosishimiz kerak bo'ladi. Bosganimizdan keyin saytda mana shu xavfli belgi chiqadi. Bunday holatda advancedni bosishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu virus deb o'ylayapti va bu proceed ya'ni shuni bosishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni brauzer buni xavfli narsa deb o'ylashi mumkin va bu yerda ko'rib turibmiz elektron imzo brauzerda ham mana o'rnaganini. Va buni tekshirib ko'rishimiz uchun elektron imzoni saytiga yana kirishimiz kerak bo'ladi. Bu ishlayaptimi yoki yo'qmi? Bundan keyin pastroqqa tushamiz. Pastroqqa tushganimizda va yana ariza shaklini to'ldiringni bosamiz va ko'rib turibmiz, endi ariza shaklini to'ldirish ishlayapti. Endigi navbat JSHIRni va telefon raqamimizni kiritib olish orqali ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Va pastdagi narsaga keladigan bo'lsak, bu sizni bot yoki bot emasligingizni tekshiradigan shu dastur. Bu yerda ham anavi rasmda ko'rib turgan so'zingizni yozishingiz kerak bo'ladi va keyingi qadamni bosasiz. Bundan keyin telefon raqamingizga kod borishi kerak bo'ladi. Ya'ni bu bir martalik kod. Aynan shu raqamni ishlatayotganingiz yoki ishlatmayotganingizni tasdiqlash uchun kodni kiritib tasdiqlashni bosasiz. Bundan keyin sizni ma'lumotlaringiz kelib chiqadi va bu yerda siz agarda imtiyozli bo'ladigan bo'lsangiz, imtiyozingizni tanlashingiz mumkin. Ya'ni qanaqadir temir daftarda yoki yoshlar daftarida yoki ayollar daftarida turayotgan bo'lsangiz va bu yerda balans va eri narxi keltirilgan. Ya'ni balansda boya biz soliq ilovasi orqali to'lagan balansimiz, ya'ni balansimizga tushgan bu to'lov va bu yerdan arizani aynan sizning ma'lumotlaringiz to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirib olishingiz kerak bo'ladi. Tekshirib bo'lgandan keyin ariza to'g'riligini tekshirdim degan tugmani bosish orqali tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Va bu yerdan QR kod shakllantirishni bosasiz. Bosgandan keyin bizga bu QR kodni ko'rsatadi. Ya'ni buni biz soliq mobil orqali tasdiqlab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun boya elektron kalitga to'lov qilgan joyimizga kirib, elektron kalitni tasdiqlash tugmasini bosish orqali va yuzimizni tasdiqlash orqali ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tganimizdan keyin muvaffaqiyatli amalga oshirildi degan xabarnoma keladi. Kompyuterga qaytganimizdan keyin Face ID orqali tasdiqlandi degan xabarnoma keladi va bu yerdan kalit yaratishni bosamiz. Kalit yaratishni bosganimizdan keyin bizga kerakli diskni tanlashni buyuradi va bu yerda siz o'zingizga qulay kompyuteringizdagi diskni tanlab, bu yerga parol yaratib olishingiz kerak bo'ladi. Parol kamida 10 ta harf va raqamlar yig'indisidan iborat bo'lishi kerak va yaratayotganingizda kamida 2 tasi katta harfda bo'lishi kerak. Kalit yaratilgandan keyin ushbu xabar keladi. Albatta parolni ham eslab qolishni unutmang. Endi bu elektron raqamli imzoim qayerda bo'ladi deydigan bo'lsangiz, o'sha saqlagan diskingizga o'tishingiz kerak bo'ladi. Men masalan W diskiga saqlaganman va bu yerdan disk case degan mana ko'rib turibsiz, shu yerga elektron raqamli imzoim saqlangan. Elektron raqamli imzo bilan boshqa bog'liq masalalarni shu yerdan amalga oshirishingiz mumkin. Bu yerdan hattoki telefoningizga ulab olsangiz ham bo'ladi. Shu eri kalitingizni. Sizlar bilan rovokat bo'ldi. Sog' omon bo'ling. Obuna bo'lishni esdan chiqarmang.